Salom do'stlar, bugun sizlar bilan ingliz tilida raqamlar qanday aytilishini o'rganamiz. Qani bo'lmasam ketdik. Birinchi sonimiz bizda 1, ya'ni one. Misol uchun one cat, bitta mushuk. Keyingi sonimiz bizda 2, ya'ni two. Two dogs. Ikkita it. Keyingi sonimiz bizda 3, ya'ni three. Misol uchun three cows. 3 ta sigir. Keyingi sonimiz bizda 4, ya'ni four. Misol uchun four penguins. 4 ta pingvin. Keyingi sonimiz bizda 5, ya'ni five. Misol uchun five goats. 5 ta echki. Keyingi sonimiz bizda 6, ya'ni six. Misol uchun six horses. 6 ta ot. Keyingi sonimiz bizda 7, ya'ni seven. Misol uchun seven apples. 7 ta olma. Keyingi raqamimiz bizda 8, ya'ni eight. Misol uchun eight chickens. 8 ta jo'ja. Keyingi sonimiz bizda 9, ya'ni nine. Misol uchun nine cars. 9 ta mashina. Va bizda oxirgi raqamimiz 10, ya'ni 10. Misol uchun 10 tomatoes. 10 ta pomidor. Xo'p, do'stlar, bugungi darsimiz shundan iborat edi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like va obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.